Assalomu alaykum. Bugungi tong hammaga muborak. Guliyopa, o'g'lingiz yaxshi bo'lib ketdimi? Bundan juda xursandsiz. Xursandligingizga biz ham sherikmiz. Onasi bor, baxtli, baxtli bo'laman. Onamga mehribon o'g'il bo'laman. Qullari duoda men uchun doim onamni bag'riga shukr qilaman. Bo'ylari bo'yimdan past bo'lsa ham, qo'lida bir tayoq hassa bo'lsa ham, bir ishga yaramay xasta bo'lsa ham, onamni bag'riga shukr qilaman. Har lahza yoniga shoshib qolaman. Onamni hammadan yaxshi ko'raman. Yo'qotishdan juda qo'rqaman. Onamni bag'riga shukr qilaman. Sochimni silaydi dardlarim olib. Omad kelsa nogoh mendan yonib. Omadim tiklagan duolar qilib. Onamni bag'riga shukr qilaman. Bo'yini to'ldirib turfa gullarga onamni dunyoda tanho bilaman. Sabr toqat tilay onasizlarga.